Uchgan, beli singan. Xullas, juda ham zerikarli holat. Siz hali kuyov bo'laman deng. Ha. Haligi ismingiz? Ismim Alisher. Он же Леша. Он же Алеша. Он же Алыш, 41-kalish. Он же сладкий чупа-чупс va Минквит Твикс сладкая парочка. Xullas, taxalluslarim juda ham ko'p. Unda Jahongir kim? Man Jahongir. Uydagilar mani erkalab Jahongir deb chaqirishadi. Agar xohlasangiz, siz ham mani Jo'xa deb chaqirishingiz mumkin. Jo'xori deb chaqirsamchi? Voy, siz uchun baloga ham roziman. Judayam tajribali kuyov ko'rinasiz. Вообще, между прочим, bu paxta qo'yish emasu. Lekin shuncha qizlar bilan uchrashgan bo'lsam ham, siz haligi eng, xullas, menga qolsa uylanib qo'ya qolardim. Qulog'im tinchirdi.